hammaga xayrli kun bugun sizlar <laughs> bilan protek kореyskiy dori haqida gaplashamiz bu og'zingizda oq yarachalar bormi ovqat yeyolmayapsizmi labingiz atrofida og'iz bo'shlig'ida oq mitiriq man mana shuni kattaligicha bo'lib ketadi hattoki shunaqa oq oyuqchalar paydo bo'ladi ya'ni bular har xil kasalliklardan asosan tish orqali chiqadi bular ana o'shalarga nisbatan ishlatiladigan dorilar haqida gaplashamiz hozir bulardan bittasi hozir prtex ikkinchisi esa mashvan kyo hisoblanadi bularni yaxshisini tanlab olishimiz kerak bo'ladi chunki aptekadan so'raganimizda bizga ikkalasini ham berish mumkin ikki xilini istal bunisini istal bunisini o'shaning uchun yaxshisini olishimiz uchun nomini aytib olishimiz kerak o'shaning uchun sinab ko'ramiz hozir qo'limizga surtib olamiz birinchi protexni surtib olamiz protexsni rangini ko'rib turibsiz suv rangida bo'ladi surtilganda ham bilinmaydi rangi umuman keyin anaqasi yopishqoqlik darajasi ham juda ham yaxshi u erda ham teriga juda ham tez yopishib ketadi ikkinchisi esa mashivo kyo hisoblanadi uni rangi молочный rangda ko'rib turibsiz uni ham surtib oldik hozir bularni qanday yaxshiligini bilish uchun salfetkada sinab ko'ramiz chunki bilamizki og'iz bo'shlig'ida suv bor ya'ni so'lak bo'lganligi uchun dorini yaxshisini olmasak u bittada suvga erib yuvq bo'lib ketish xususiyatiga ega bo'ladi o'shaning uchun yaxshisini bilish uchun salfetka orqali artib sinab ko'ramiz mana birinchi mashini surtib oldim ko'rib turganingizdek uni anaqasi yopishqoqligi u darajada bo'lmagani uchun bittada yo'q bo'lib ketadi og'iz ichiga kirganda a ikkinchisi esa proteks hisoblanadi qarang proteksni man hozir artib tashladim почти ikkalasi ham artilib ketdi lekin protekst judayam ko'p yopishib qolganligi uchun mana unda g'idir g'idir narsalar chiqaveradi umuman u umuman yo'q bo'lib ketmaydi chunki og'iz bo'shlig'ingizda suv даже suv ichasizmi ovqat yeysizmi hech qanday xalaqit bermaydi yarangizni ham umuman bildirmaydi teriga ham zich bo'lib yopishib qoladi va terizni besh olti soat davomida himoya qiladi va o'sha yarachani ham tez bitirish xususiyatiga ega bo'lganligi uchun hozir man proteksni sizga tavsiya qilgan bo'laman eng anaqa ikkalasini ichida eng yaxshisi bu proteks hisoblanadi o'shaning uchun siz aptekadan pradxni sotib olishingiz kerak bolani. bemalol istalgan koreyani istalgan aptekalardan kirib olib o'sha yerdan sotib narxi ham ko'p qimmat emas hozir уjе rasmda ham chiqadi narxi mana mana shuni bemalol ishlatib ko'ring va o'zingiz ham bilasiz yaxshiligini tuzalib keting iloyim siz bu dorini uh, bir kunda uch martadan besh martagacha ishlatishingiz mumkin dorini qo'yishdan oldin og'zingizni yaxshilab tozalab olasiz va dorini na qo'ygandan keyin uzoq bilan o'n um, besh minutgacha hech narsa yemay turasiz va o'n besh minutdan keyin istasangiz suv ichib istasangiz ovqat yeb yuraverasiz videoni vaqtingizni ayamay ko'rganingiz uchun kattakon rahmat siz ham tuzalib keting ilohim keyin yana e'tibor berishingiz kerak bo'lgan bir ikkita narsalar bor ularni man yana ham videoyim uzoqlashib ketmasligi uchun instagramga qo'yib qo'yaman o'sha yerdan kuzatishingiz mumkin instagram kanalim bilan youtube kanalimni nomi bir xil поисk bersz chiqadi hammaga xayrli kun kuningizni yaxshi o'tkazing